Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli YouTube ishqibozlari. Mana bugun navbatdagi darvozamizni Toshkent viloyati Angren shahar Chinobod mahallasiga olib kelib o'rnatdik. Juda chiroyli chiqdi bu darvozamiz. Bu darvozamiz 3,5 ga 3,20 razmerga o'rnadi. Общий summasi 10 million so'mga olib kelib o'rnatildi. 1 kvadrat metri 900 ming so'mdan olib kelib o'rnatildi. Darvozamiz materiallari haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsak, stoykalari ikkovi yoni tagi shiviller bo'ldi, tepasi 10 ga 5 profil bo'ldi. 1,7 stenada profili. Ichidagi profillari 6 ga 4, 1,5lik stena, listlari 1,8lik list. O'rtadagi shaxmatlari 2 ga 2lari ham 1,5lik stenada bo'ldi. 2 ga 2 chaspaklari ham polni qalin o'sha 1,5lik stenada bo'ldi. Arqon chaspaklari, nejvenkalari mana oq nejvenkadan yopishtirildi. Juda chiroyli holda o'rnadi bu darvozamiz. Darvozamiz orqa holatlarini ko'rsatib o'tsak, zamoklar mana har doim o'rnatiladigan zubur zamok. Xudo xohlasa yaxshi xizmat qilib kelyapti. Zamoklarimiz ham отказ qilgani yo'q. Orqa holatlari, orqalari ham mana tekis, plotniy bo'lib juda chiroyli holda o'rnadi bu darvozamiz. Hurmatli aka-ukalar, qadrli obunachilar, kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab dostavka, ustanovka mavjud. Hamda kanalimizda yangi bo'lsalaring, like tugmachasini bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Videomiz keng tarqalishiga hissa qo'shasizlar degan umiddamiz. Doim kuzatib boringlar. Keyingi videolarimizda ham kraska sepish, o'rnatish jarayonlarini qo'yib borishga harakat qilamiz. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.